Bola buvisining bog'idan o'tib ketayotib, panjara yonidagi eski qorabaqqa ko'z tushdi. Bola baqni qanchalik chuqurligini bilishga qiziqdi. Baq deyarli 50 yildan beri shu yerda turar edi. Bola baqga bir necha marta qaradi, lekin uzoq vaqt qara olmadi. Bolaga baq tubidan kimdir unga qarab turgandek tuyuldi. Bolani buvisi baqda qora qo'llar yashaydi deb qo'rqitar edi. Baqning shukurligini esa hech kim bilmas edi. Keyin bola baq yoniga bormaslikka qaror qildi. Oradan 15 yil o'tdi. Bola katta bo'ldi. Buvisi esa vafot etdi. Va yigit u yerdan ko'chib ketdi va 5 yildan so'ng yana yigit qishloqqa qaytdi va u baq haqida esladi. Va yigit qora baq yoniga keldi. Endi men bu katta qora baq tubini albatta ko'raman deb o'yladi yigit o'zicha. Yigit baq yonida turib ichkariga qaradi. Va dahshatdan lol qoldi. Bu nima?